Balansimiz 10 ming. Xo'p, sizlar ham balans qurmoqchi bo'lsanglar, plyusga bosasizlar. Plyusga bosganinglardan keyin sizlarga mana shunaqa oyna chiqib keladi. Xo'p, misol uchun mana shu bank kartalaridan to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlar aytaylik 80 ming to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 597 balans berar ekan, 10% omad qo'shib beradi. Sizlar promokod ishlatmasanglar 497 berar ekan, omadsiz bo'ladi. Vertex qilsanglar, mana почти 600 balans beradi. Do'stlar, mana shu Telegram kanalimizga kirib qo'yishinglarni maslahat beraman. Bu yoqda har kuni 99 talik, 39 talik, 19 talik, keyin bulpas tashaladi. Har xil, misol uchun bir kun 63 ta tashlashimiz mumkin, 325 UC tashlaymiz. Keyin do'stlar, bu yoqda mana ko'p pul. Mana shu yerda do'stlar, kim ko'p pul solsa, birinchi o'ringa 3850 UC beramiz. Xo'p, bo'lmasa open case'imizni boshladik. Keyin do'stlar, sizlar pul tashlaganinglarda bu yoqda sizlarga bonus beradi. Mana. Misol uchun men 10 ming coinga to'ldirganim uchun menga hozir bug bo'lyapti ozgina. Da, ishladi. Mana bonus bor, sizlar mana shu bonusdan keyin coin olsanglar bo'ladi. Keyin bitta o'yin bor, shunga qatnashib omadinglar kelsa yutib olishinglar mumkin. Xo'p, keyin bu yoqda qaranglar, har rubl pas ko'targandan keyin prizlar beradi, keyin case beradi. Omadinglar kelsa mana shundan 60 UC tushib qolishi ham mumkin. Ha, bug bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa mana shu yerdan 450 mashina ochamiz. Ko'ramiz, bizga Mbappe plyus beradimi, minusmi? Voy. Azina qoldi 1000 tushishga. Bu 300. Yana bitta ochamiz. Keyin boshqa case'ga o'tamiz. Yo, yo. Minus berdi. Hop, bo'lmasa 199 talidan ochib ko'ramiz. Ketdi. O'rin ber. Voy, 1200 tushganda edi. Qaranglar, yana shuni tushadi. Yo'q, boshqa berdi. Qani, endi yuqori harf bilan ochib ko'ramiz. Yuqori hafta mana bu mifga tushishiga ozgina qoldi. Yo'q. Cho'ta PUBG bermayapti. Ketdi. Messi ochamiz. Хорош Messi. Gap yo'q. Уже boshlagan balansimizga qaytdik. Mujiksan Messi, gap yo'q. O't. Voy, хорош. Voy, Messi, gap yo'q. Messi zo'r ekan. Voy, 10 ming o'tib ketdi. 2% shans ekan. Voy. Endi bermasa kerak. Bitta yuqori harfni ochib ko'raylik. Balki berar. Voy, 2000 tushganda. Yana bitta ochamiz. Bitta, bitta ultimate beror, ultimate. Voy. Lekin хорош, vashshi zo'r berdi. Xo'p, endi Sendofga o'tamiz. Sendofda mana shu 1.5 kalla risk qilib ko'ramiz. O't, o't, biling, 18 mingga o'tmadi. Yana bitta ochamiz. Mana shu 4 mingliklardan tushib olsa ham rozi edim. Ikkitani o'rtasida qolib ketdi. Keyingisi 5000 edi, to'g'risigini 4000 edi. Vo, 12000 dan o'tib ketdi. Yana bir barobar. Voy. Keski 270 talikdan ochib ko'ramiz. Hatto bu shuni o'rin ber. Bu 2000 dan o'tib ketdi. Sal qolyapti bor tushishiga. Yana bitta ochamiz. Ketdi, Free Fire'da 245 talik ochamiz. 77. Blin. Bitta ultimate berorman bilan. Namuchi musor, blin. Хорош. Bu plus berdi. Bu ozgina minus. Bo'ldi, keysdan chiqamiz. Ketvash 399 talik ochamiz. Voy, 80. Yana bitta. 73 bor-ku men bilan. 2700 dan o'tib ketdi. Voy. Vashchi bor, 97 yo'q edi lekin qaraganimda. Ketdi, endi BMW ochamiz. Keyingi videoda nima ochishimizni aytib ketsanglar, o'sha keys ochib ko'taramiz balans. Хорош, хорош. Yana bitta. Ozgina. Ozgina. Voy, 7 million ultimate. Voy, хорош. Lekin mana yaxshi edi. O't, o't. Voy, ko'rdinglarmi? Ozgina qoldi mana o'tishga. Lekin chut-chut qilganda o'tmadi. 5000 balans qoldi. Archika bazasi bermaydi. Mayli, ochib ko'ramiz. David Ultimate. Хорош. David Ultimate. Ma'muladan Ultimate. Mayli, chiqamiz. 3000 talik ochib ko'raymikin? Mayli, ochib ko'ramiz, ketdik. Voy, 1700. Yana bitta ochamiz. Хорош, 5000 berib yubordi. Lekin 16000 to'xtashi ham mumkin edi. Manimcha bu keys 19000 emasmi, biri? Voy, yana 1000 tushdi. Alo, bitta ber. Ozgina minus. Ketdi, sizlar bilan 4000 talik ochamiz. Хорош, 12 ming. Do'stlar, shu joyda videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan Vertex bo'ldi. Telegram kanalimizga kirib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yinglar.